toshkent viloyatida fermer o'zini boqib kelgan so'nggi parcha yerini ham boy bermoqda mikrofon oldida zamira shukur toshkent viloyatining qator tumanida yillar davomida kunga boqar ekib undan kelgan daromad vositasida davlat yuklagan g'alla va paxta rejasini amallab oqlab kelgan fermerlar bu yil hokimiyat bosimi yanada kuchayganini aytmoqda ozodlik suhbatlashgan dehqonlar izohicha davlat bilan shartnomada belgilangan g'alla va paxta ekib faqat zarar ko'rgani bois har bir fermer ijaraga berilgan yerining muayyan qismiga shart nomada ko'rsatilmagan ekin ekib shundan kelgan daromad hisobiga oilasini boqib kelgan deylik menda yuz gektar yer bor shartnoma bo'yicha ellik gektariga paxta ellik gektariga bug'doy ekishim kerak shuncha yerdan falon tonna paxta faloncha bug'doy davlatga topshirishim kerak lekin yuz gektar yerning yarmiga suv chiqmasligi unga na paxta na bug'doy ekib hosil ololmasligimni hokimiyatdagilar juda yaxshi biladi shuning uchun bu yerning bir qismi uch besh gektar yeriga bozorbop ekin deylik pista ekib undan tushgan daromad bilan paxta va bug'doy rejasini yo naqd pul berib yo bozordan sotib olib bajarib kelganman bu yil fermerni boqib kelgan ana shu bir parcha yerni ham qattiq nazoratga olishyapti pista eksang buzdirib tashlayman deb qo'rqityapti deydi ozodlik bilan suhbatda toshkent viloyatining yillardan beri kungaboqar ekib kelingan tumanlaridan biridagi fermer bu suhbatdoshga ko'ra yillardan beri fermerning nima hisobiga rejani bajarib qaysi daromad bilan oilasini boqishni uddalayotganini bilgan hokimiyatdagilar yozilmagan kelishuvga ko'ra bunday vaziyatga ko'z yumib kelganlar ular yil oxirida bizdan reja so'rardi amallab bajarsak qolgani bilan uncha ishi yo'q edi bu yil pistaga taqiq qo'yishdi agar fermer o'zini boqa olmasa u boshqalarni qanday boqib bozorga nima chiqaradi bir oy ichida ekin ekish kerak lekin hozircha nima qilishni bilmay boshim qotib o'tiribman deydi toshkentlik fermerlardan yana biri toshkent viloyatining ikki tumani hokimligi vakillari qolaversa viloyat hokimligining qishloq xo'jaligiga mas'ul xizmatchisi viloyatda kungaboqar ekishga taqiq yo'qligini bildirdi ayni paytda ular fermerning ijara yeriga davlat bilan shart nomada ko'zda tutilmagan ekin ekishga haqqi yo'qligini alohida ta'kidladilar razmeshenyaga kiritilmagan qanaqa ekin bo'lsa buzib tashlashga haqqimiz bor bu yil qishloq xo'jaliki siyosatida o'zgarish bo'lyapti toshkent viloyatidagi paxta g'alla yerlari qisqarib ular polis sabzavot bog'dorchilikka ajratildi kunga boqarga ham berilgan yer bor agar razmeshenyada kunga kungaboqar deyilmagan bo'lsa unda ekishga haqqi yo'q dedi viloyat mutasaddilaridan biri bu rasmiy fermerlarning ozgina bo'lsa ham daromad qilish uchun taqsimot va shartnomada ko'rsatilmagan ekib kelgani va bunga hokimiyat tushunish bilan yondashganini tan oldi oldinlari shunaqa edi bu yil boshqacha bo'lyapti marhamat yerga boqar ekaman deb rasmiylashtirsinda ekaversin lekin poliz yoki g'alla ekaman degan majburiyatni olgan bo'lsa shunga amal qilsin dedi toshkent viloyati hokimligi rasmiysi ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda ozodlik suhbatlashgan toshkentlik fermerlar esa o'z yerlariga nima ekishni majburan belgilovchi hokimlik vakillari fermerga istagan ekin xususan boqar ekishga mutlaq ruxsat bermasligi yagini aytadilar aigini aytdla